Assalamu alaikum, hurmatli magistrantlar. Men Turabov Nurmuhammad Turabovich, Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universiteti Kimyo fakulteti analitik kimyo kafedrasi dotsenti, kimyoviy ajratish va konsentrlash fanidan kimyo fakulteti noorganik va analitik kimyo kafedralari birinchi kurs magistrantlariga gaz va gaz suyuqlik xromatografiyasi mavzusidagi darsimni boshlayman. Darsning rejasi quyidagilardan iborat. Gaz xromatografiyasi mohiyati, ikkinchisi kolonkali xromatografiya metodlari, uchinchisi kolonkali xromatografiya metodlarida boradigan jarayonlar, to'rtinchisi xromatogrammalar olish jarayonlari va qo'llaniladigan terminlar, nazariy tarelkalar konsepsiyasi 5-si va 6-si eritilgan moddaning kolonka bo'ylab migratsiyasida kinetik nazariyalardan iboratdir. Gaz va gaz suyuqlik xromatografiyasi ustida to'xtalaman. Hozirgi vaqtda xromatografiya deb moddalar aralashmasining ikkita aralashmaydigan fazalar orasida taqsimlanish yo'li bilan turlicha ajratilish metodlariga aytiladi. Xromatografiyalashda aralashma komponentlari harakatchan faza ta'siri ostida g'ovak statsionar, ya'ni harakatsiz faza bo'ylab harakatlanadi. Aralashma komponentining ikkita faza orasidagi taqsimlanish darajasi ularning statsionar, ya'ni harakatsiz fazadagi qanchalik erish imkoniyatiga bog'liq bo'ladi. Harakatchan va harakatsiz fazalarning tabiatini ikkita faza va eritma orasidagi o'zaro ta'sir turini, shuningdek harakatsiz faza qanday shaklda ekanligini e'tiborga olib, xromatografik metodlarni quyidagilarga bo'lish mumkin. Birinchisi, qog'oz xromatografiyasi, ikkinchisi, yupqa qavat xromatografiyasi va uchinchisi kolonkali xromatografiyadir. Yuqoridagi ikkitasini oldingi darslarda ko'rib o'tilgan edi. Endi kolonkali xromatografiyaga murojaat etamiz. Kolonkali xromatografiya o'z ichiga harakatsiz faza kolonkada bo'ladigan bir necha metodlarni oladi. Bular birinchisi gaz suyuqlik xromatografiyasi, buni qisqacha GSX deb ifodalash mumkin. Ikkinchisi suyuqlik xromatografiyasi, buni qisqacha SSX deb nomlash mumkin. Uchinchisi gaz adsorpsion va suyuqlik adsorpsion xromatografiya. Bular qisqacha GAX va SAXlar orqali ifodalanadi. Bu barcha metodlarda namunaning harakatchan fazadagi ma'lum qismini kolonkaga kiritiladi. Bundagi namuna komponentlari o'zlarining taqsimlanish koeffitsientlariga bog'liq ravishda ikki faza orasida taqsimlanadi. Ajratiladigan komponentlar harakatchan fazaning yangi qismlari ta'siri ostida kolonkadan chiqish tomon harakatlanadi. Kolonkadan chiqish joyiga aniqlanadigan komponentlar konsentratsiyasining o'zgarishini qayd qiladigan detektor o'rnatiladi. Quyida xromatografiyada qo'llaniladigan kolonkalar keltirilgan. Ana birinchi quyida ushbu rasmda yuqori samarali suyuqlik xromatografiyasi uchun qo'llaniladigan kapillarsimon kolonka keltirilgan. Bunday kolonkalarning uzunligi 10 cm'dan 25 cm'gacha bo'lishi mumkin. Uning ichki diametri 5 mm'gacha, 0.2 mm'dan 5 mm'gacha bo'lishi mumkin. A tashqi diametri esa 1-2 cm'gacha bo'ladi. Uning materiali po'latdan,
Şişeden tayarlanadı. Elbette bunda ayrım kalonkalarının basımı 1000 atmosfere geçe hem çideydi. Demek adatta kalonkaya modifikasyalengen silika gel ya ki alüminyi oksidi hem de ya ki sferik zerreçeleri adatta basım aslında salınadı. Bunların diametreleri 5 mikrometreden 10 mikrometre aralığında oladı. Şimdi kalonkali kromatografiyanın prinsipal skeması keltirilgen. Bunda elbette namlıdan korunup durup ki stasyonar faza yani sarben kalonkani içige joylaştırılır. Ajratış kalonkası bana sarık rengde keltirilgen. Ana uşenge demek numa stasyonar faza joylaştırılır. Bu kalonkali kromatografiya gaz kromatografiyası da hem suyuqlik kromatografiyası da hem kullanılışı mümkün. Gaz kromatografiyası da hareketsiz faza sıfatta adsorbent bolsa, hareketçen faza sıfatta ise gazsimon madde. Yukarıda keltirganimiz kabi gazsimon maddeler inert. Mesela azot, geli, vodorod bo'lishi mümkün. Moleküler vodorodları, gazsimon. Suyuqlik kromatografiyası da ise suyuqlik kromatografiyası da hareketsiz faza sıfatı da kalonka içindeki qattiq sorbent sırtiga suyuqlik, inert suyuqlik şimdirilgen bo'ladi. Bunu bu kalonkalar gaz suyuqlik kromatografiyası uchun yoki suyuqlik kromatografiyası uchun xizmat qiladi. Ayrim hollarda kalonkaning ichiga suyuqlik uni o'zi yupqa shu nimaning kalonkaning kapillarning sirtiga suyuqlik maxsus suyuqlik harakatsiz faza sifatida shindirilgan bo'ladi. Endi albatta harakatchan faza sifatida gaz kromatografiyasida gaz bo'ladi. Demak tashuvchi vazifasini bajaradi. A suyuqlik kromatografiyasida harakatchan faza sifatida suyuqlik, ya'ni eluent bo'ladi. Xo'sh, demak mana birinchi prinsipal sxemasiga murojaat qiladigan bo'lsak, birinchisi mana binafsha rangda keltirilgan bu eluent solingan idish Rusiyasiga yomkost deyiladi. İkincisi mana jigarrang nimada keltirilgan bu nasos sistemasi. Keyingisi demak namuna kiritiladigan maxsus qurilma, demak kolonka va undan keyin yana detektor keltirilgan yashil rangda, demak gazsimon moddalar aralashmasi kelib birin-ketin detektorga uriladi va detektor analitik signalni o'zi yozar, ya'ni samopisiska beradi. Samopisis esa xromatogrammani chizadi. Ana xromopastda xromatogrammasi keltirilgan. Ana shu tartibda ishlaydi gaz xromatografiyasi ham, gaz suyuqlik xromatografiyasi ham. Gaz xromatografiyasi bilan gaz suyuqlik xromatografiyasining farqi albatta harakatsiz fazani, demak gaz xromatografiyasida qattiq adsorbent bo'lsa, suyuqlik xromatografiyasida esa harakatsiz fazaga shimdirilgan suyuqlik harakatsiz faza sifatida yoki harakatsiz fazani o'zi kolonkaga kiritilgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Xo'sh, keyingi rasmda o'sha xromatografning prinsipal sxemasi keltirilgan. E'tibor qilsangiz, yuqoridagiga o'xshash, lekin kolonkalardagina farq ko'rinib turibdi. Birinchisida kapillarsimon kolonka edi. Bu yerda esa
arqa spiral simon kolonkalardan iborat bo'ladi. Endi ana birinchisi nima gaz tashuvchi balon, ikkinchisi reduktor sistemasi bosimni boshqarib turadigan. Demak, undan keyin nima kolonka yuqorisida kolonkaga kiritiladigan maxsus nima bog'latgich, namunani bog'latgichi albatta ma'lum temperaturada, yuqoriroq temperaturada bo'ladi va kolonkaga nima o'sha gaz nasos yordamida yuboriladi. Demak, kolonkada sorbentdan albatta sorbsiyalanish qobiliyati asosida namunalar aralashmasi birin-ketin kolonkadan chiqib detektorga uzatiladi. Yuqorisida kelayotgan gazning tezligini o'lchovchi maxsus asbob joylashtirilgan, detektordan o'tib, demak, o'zi yozar nimaga sistemaga keladi, o'zi yozar albatta detektor bergan signalni xromatogramma sifatida aks ettiradi. Albatta kolonka va namuna kiritiladigan maxsus masi tuzilmasi termostatlanadi va albatta bunda o'sha namunaning tabiatidan kelib chiqib odatda turli temperaturalar tajriba asosida aniqlanadi. Chunki bunda albatta namuna qaynash harorati va undan yuqoriroq haroratda bo'lishi kerak termostatning harorati. Ushbu rasmda xromatogrammaning bitta prinsipial sxemasi keltirilgan. Demak, vaqt funksiyasi sifatida detektor signalining kattaligini qayd qilinib, xromatogramma olinadi. Mana xromatogramma bittasi keltirilgan. Undagi cho'qqilarning holati, ya'ni joylashish o'rni namuna komponentlarini identifikatsiyalash uchun xizmat qiladi. Demak, namuna komponentlarini sifat tarkibini aniqlash uchun xizmat qiladi. Chunki cho'qqilar ostidagi maydonlar konsentratsiyani ifodalaydi. Cho'qqi balandligi H yoki H' H' nuqta analiz qilinadigan namunaning kiritilishi, dastlabki A chiqishda qandaydir sorbilanmaydigan moddaning chiqishi, xususiy holda albatta bu eluentning o'zining chiqishi momenti nuqtasi keltirilgan. A'AB va uning davomi BF nol chizig'i deyiladi. Egri BDF esa xromatografik cho'qqi deyiladi. Sistemaning muhim xromatografik xarakteristikasi ushlab qolish vaqti, ya'ni TR bilan ifodalanadi yoki unga proporsional bo'lgan ushlab qolish hajmidir, ya'ni VR. Buni A dan J gacha bo'lgan umumiy ushlab qolish hajmi A'dir. Eritilgan moddaning kolonka bo'ylab migratsiyasining tabiatini tushuntirishda ikkita yondashuv mavjud. Birinchisi nazariy tarelkalar konsepsiyasi, ikkinchisi kinetik nazariyadir. Nazariy tarelkalar konsepsiyasiga muvofiq Martin va Sinch ishlab chiqqan xromatografik kolonkani nazariy tarelkalar deb ataladigan bir necha diskret ammo bir-biriga tegib turgan tor gorizontal qavatlardan iborat deb tushuniladi. Modda va erituvchining harakatini bir tarelkadan boshqasiga pog'onali o'tish sifatida qaraladi. Konsepsiya quyidagini e'tiborga olishga asoslangan. A. Har bir tarelkada harakatsiz faza hajmi bir xil. B. Bir tarelkadan boshqasiga o'tishda harakatchan faza hajmi o'zgarmaydi. V. Har bir tarelkada fazalar orasidagi muvozanat o'rnatiladi. G. Moddaning taqsimlanish koeffitsiyentining qiymati uning konsentratsiyasiga bog'liq emas. Xromatografik kolonkadagi ajratilish effektivligi nazariy tarelkalar soni ortishi bilan ortadi. Ya'ni nazariy tarelkalar soni kolonkaning effektivligini ko'rsatadi.
ko'rsatadi. Effektivlikning o'lchovi hisoblanadi aniqroq. Kolonkaning effektivligining boshqa keng qo'llaniladigan xarakteristikasi ham mavjud. Bu nazariy tarelkaga ekvivalent balandlik, ya'ni NTEB ruschasiga VETT высота эквивалентная теоретической тарелке deyiladi. U kolonkaning kolonka umumiy uzunligining nazariy tarelka soniga bo'linganiga teng. Ya'ni u kolonkaning umumiy uzunligining nazariy tarelka soniga bo'linganiga teng. Bu iki kattalik faqat kolonka effektivligining mezonidir. H.ml. Bunda L kolonkaning uzunligi, N nazariy tarelkalar soni, H nazariy tarelkaga ekvivalent balandlikdir. Nazariy tarelkalar konsepsiyasi Elyeerlash polosasi shaklini hisoblash imkonini bersa ham, ammo oqim tezligi ta'sirini polosa kengligiga tashuvchi xarakteristikasini tushuntira olmaydi. Bu masalani kinetik nazariya hal qiladi. Kinetik nazariya xromatografik jarayonni sistemaning kinetik xarakteristikasi nuqtai nazaridan qaraydi. Moddaning bir pog'onadan boshqasiga o'tkazishdagi effektiv aktlar soni harakatchan faza tezligiga teskari proporsional ekanligini kinetik nazariya ko'rsatadi. Ya'ni Elyeerlash tezligi qanchalik kichik bo'lsa, yuguradigan cho'qqilar shunchalik o'tkir bo'ladi. Bu qonuniyat ikkita omil ta'siri hisobiga buzilishi mumkin. Bu birinchisi nazariy tarelkalar konsepsiyasida ko'rilmaydigan, ya'ni qattiq tashuvchi xossasi bo'lsa, ikkinchisi taqsimlanadigan modda diffuziyasidir. Kolonkaning qattiq tashuvchi bilan bir tekis to'ldirilmaganligi kolonkaning alohida qismida harakatchan fazaning ilgarilanma va ko'ndalang harakat tezligining o'zgarishiga olib keladi. Oqim tezligining o'zgarishi front zonasining o'zgarishiga sabab bo'ladi va yuviladigan cho'qqining kengayishiga olib keladi. Elyeerlanadigan polosaning kengayishi taqsimlanadigan moddaning diffuziyasi hisobiga ham sodir bo'ladi. Kinetik nazariya. Kinetik nazariya moddalarning harakat tezligiga asoslangan. Moddaning istalgan molekulasi kolonka bo'ylab harakatlanishida goh harakatsiz fazada, goh harakatchan fazada bo'ladi. Ya'ni goh to'xtaydi, goh kolonka bo'ylab harakat qiladi. Ya'ni xromatografiya jarayoni bosqichlidir. Molekulaning kolonka bo'ylab harakat tezligi uning ikki fazada bo'lish vaqtlari nisbatiga bog'liq bo'ladi. Kinetik nazariyada kolonkaning effektivligini kinetik kattalik, ya'ni ushlab qolish vaqti TR bilan bog'lashadi. Bunda L taqsim H barobar 16 ko'paytirilgan TR taqsim W ning kvadrati yoki H barobar L taqsim N, L taqsim 16, TR taqsim W ning kvadratidir. Gaz xromatografiyasida harakatchan faza sifatida inert gaz, azot, geliy, vodorod ishlatiladi. Namunani bug' ko'rinishida beriladi. Harakatsiz faza sifatida qattiq modda gaz qattiq fazali va gaz adsorpsion xromatografiya yoki qattiq tashuvchiga shimdirilgan suyuqlik, gaz suyuqlik va gaz taqsimlagichli xromatografiya ishlatiladi. Analitik kimyoda gaz taqsimlagichli xromatografiya ko'proq ishlatiladi. Tashuvchilar sifatida diatomit, kizelgurdan foydalaniladi. Ko'pincha uning erituvchiga nisbatan inertligini oshirish uchun reagentlar bilan qayta ishlanadi. Bundaylarga misol sifatida xromosorb W va xromogazoxrom Q ni olish mumkin. Tashuvchini spiralsimon
va kapillarsimon kolonkalarga joylashtiriladi. Spiralsimon kolonkalar diametri 2-6 mm va uzunligi 20-30 metrga boradi ba'zan. Kapillarsimon kolonkaning diametri 0.2-0.5 mm va uzunligi 10 ba'zan 25 santimetrli qilib tayyorlanadi. Har bir ajratish uchun harakatsiz fazani empirik ravishda tanlanadi va diatomitga o'tkaziladi. Harakatsiz fazani 3 turga bo'lish mumkin. Harakatsiz fazani qutbliligi analiz qilinadigan aralashmaning qutbliligiga yaqin bo'lishi kerak. Shunda aralashma komponentlari bir-biridan yaxshi ajratiladi. Namunani shpritz yordamida, gazlarni esa kran yordamida kiritiladi. Namunaning hajmi 0.1 dan 50 mikrolitrgacha oraliqda kiritiladi. Suyuq va qattiq namunalarni bu holatga o'tkazilib, so'ngra kolonkaga kiritiladi. So'ngra inert gaz tashuvchi bilan ko'pincha bosim ostida purkaladi. Kolonkadan chiqayotgan komponentlar turli usullar bilan qayd qilinadi va cho'qqilar tarzida xromatogrammalari olinadi. Gaz xromatografiyasini amalga oshirish uchun turli modelli xromatograflardan foydalaniladi. Termostatlash va xromatografiyalashni namunaning o'rtacha qaynash haroratida olib boriladi. Shu bilan mavzuimiz tamom. Mavzuni mustahkamlash uchun quyida savollar keltirilgan va oxirida mavzu bo'yicha adabiyotlar ham ro'yxati keltirilgan. Albatta mavzuni shu adabiyotlardan foydalanilgan holda mustahkamlaysiz va men bu savollarni albatta savollarga atroflicha javob berasiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.